taqdir kitobi to'tta. Astagfirullah. Yamhullohu ma yasha'u va yuthbitu va indahu ummul kitob deydi Alloh taolo. Alloh xohlagan narsani o'chiradi taqdirdan. Xohlagan narsani yozilganicha qoldiradi va uning huzurida ummul kitob bor. Taqdir kitobi to'tta dedi ulamolar. Birinchisi, Allohning huzuridagi ummul kitob. Unda hech narsa o'zgarilmaydi. Lavhul mahfuzda ana shu ummul kitob yakuniy kitob. Undan keyingi 3ta kitobda o'zgarish bo'lishi mumkin, duo bilan, sabab bilan. Lekin mana shu 3ta kitobdagi o'zgarishlarda qaysinisi bo'lishligini Alloh taolo ummul kitobga yozgan, u yerdagi o'zgarmaydi. Taqdir kitobi 4ta. Ummul kitob, Allohning huzuridagi kitob. İkincisi, malakalarda kolidagi kitob. Buni farishtalar o'qiyotganida jinlar o'g'rincha eshitib olib pastga olib tushar edi. Bu Muhammad alayhissalom payg'ambar bo'lib kelgunga qadar bo'lar edi. Lekin payg'ambar alayhissalomga vahiy kelganidan keyin nima bo'ldi? Ular eshitolmay qoldi. 3-chi kitob. Kishi onasini qornida 120 bir kunda bo'lganda taqdiriga bitiladigan kitob. Oxirgisi qadri kechasida 1 yillik taqdir kitobi. Allohning huzuridagi ummul kitobda qaysi narsani tanlashligingiz yakuniy yozilgan, u yerdagi o'z uchmaydi. Yamhullohu ma yasha'u va yuthbitu va indahu ummul kitob. Alloh xohlagan narsani o'chiradi, xohlaganini sobit qoldiradi, ummul kitob uning huzurida. Qazoi qadarga iymon keltirgan, chinakamiga ishongan mu'min ustiga biror musibat keladigan bo'lsa chiroyli bardosh bilan chiroyli ko'taradi shu narsani. Endi ustiga xursandchilik keladigan bo'lsa, bu narsaga haddidan oshib ketmaydi. Chunki iymoni komil, taqdirda bitilgan ish bo'ldi deydi, haddidan ham oshmaydi, tushkunlikka ham tushmaydi. Alloh taolo siz bilan bizga Qur'onda xabar bergan. Yozilgani aniq keladi. Yozilmagani aniq kelmaydi. Yozilgan bo'lsa qayoqqa qochay? Yozilmagan bo'lsa nimadan qo'rqay? Zo'r e'tiqoda nima bo'larkin? Qana bo'larkin? Yaxshi chiqamikin? Dehqonchilik tuzuk bo'larmikin? Jazavaga tushma birodar. Sen dehqonchiliging zo'r bo'lishiga sabab tiqil. Undan keyin kim aytgani bo'ladi? Zo'ra. Va yelkandan yuk tushgandek bo'lib xotirjam bo'lib qolasan. Lekin mehnat qil. Mehnat qil. Astagfirullah. Ma asaba min musibatin fil ardi va la fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabraha. Hadid surasi 22. oyat. Xoh yerga va xoh o'zlaringizga biror musibat yetsa, biz uni paydo qilishimizdan ilgari, shu musibatni paydo qilishimizdan ilgari kitobda, Lavhul Mahfuzda bitilgan bo'lar. Biz uni paydo qilishimizdan ilgari kitobda, Lavhul Mahfuzga nima qilingan? Bitilgan bo'ladi. Agar qahatchilik bo'layotgan bo'lsa, ocharchilik bo'layotgan bo'lsa, zilzila bo'layotgan bo'lsa, ekin tikinlarga ofat yetishga o'xshagan musibatlar bo'layotgan bo'lsa, bir insonga kasallik yetgan bo'lsa, muhtojlik yetgan bo'lsa, farzandidan ajralib qolishlik yozilgan bo'lsa, bularni hammasi shu ishlar bo'lmay turib Allohning taqdirida yozilgan bo'ladi. Shuning uchun orif zotlardan biri aytadi, kimki Alloh taoloning qadar to'g'risidagi sirini tanigan bo'lsa, unga musibatlarni yengish albatta yengil bo'ladi. Demak, Alloh yozgan ekan. Demak, Alloh yozgan ekan. Musibatga uchraganlarga mana shu Umar ibn Xattobning so'zi taskin bo'ladi. Umar ibn Xattob aytadiki, menga biron bir musibat yetsa deydi, unda 3ta yaxshilikni topdim. Bir musibat yetdi, u musibat bitta, lekin ustida 3ta ne'mat bor. Birinchisi, mana shu musibat dinimda bo'lmadi. Iymonim, dinim sog'lom. Ikkinchisi, Alloh taolo mana shu musibatdan kattarog'ini bermadi. 5 so'mga kuygan bo'lsangiz, Alloh taolo 50 so'mga kuydirib qo'yishi ham mumkin edi. Uchinchisi, Alloh taolo mana shu musibat sababli menga ulkan ajrlarni beradi. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم